Bilan Shutga xullas, bugungi videomizda o'sha judayam omadsiz videosini davom ettiramiz. Buni 3, 4, 5, xullas 100 million qismi ham bo'lishi mumkin. O'shaning uchun подписка tashlaylik. Go. Let's go. Biz videomizni boshlaylik. Shayx deydimi? Shaytoy deyish. Hammaga assalomu alaykum. Bugun biza nima qilamiz? Albatta, ikkinchi qismni olamiz deb bitta urardim-u. Bu albatta ikkinchi qism. Eng omadsiz Sidda qarmoq tutib o'tirganda bu sehrni ko'rsatib. Man qarmog'im sehrini ko'rsatib. Брат lar. Qarmoqni iti tushdida, oddiy qarmoqda tutib. Qaranglar mana bunga. Man bunga tutib bergan qarmog'imni ko'rsat, menga tashlab ber uni. Qaytar o'zingga. O'ldiraman bo'lmasa. Qaytarmayman. O'zimga. Qani, o'zingini ko'rsating. Mana. Omad ikki, mana shu qarmoqda buni qarmog'ini tutdim. I, tushib ketdim. Ko't. Mana joni ham yo'q meniki. Unikini ham. E, yeb tushyapti. Chiq, брат. Meniki ko'proq tushdi lekin. Ko'proq bo'lib keldi lekin. Ana. Chiqatan yo'l qilibsizmi? Chiqargan yo'l qildim. Da, qildim. Хорошо, хорошо. Baliq keldi menga. Menga ham keldi. Senga sakkiz oyoq kelibdi. Ko'tak. Mana bunaqa yeysang, anu bo'lasan. Alqash bilasan, alqash. Qani? Sakkiz oyoq. Sakkiz oyoq emas. Sakkiz oyoq deyiladi. You. Let's go, baby. Qarmoqlarimiz ana shu menga 2 yilda bir marta kelyapti. Senga bu. Menga tez kelyapti. Menga hech qachon kelmayapti. Menga juda tez kelyapti. Yana shu baliq. Bir olmosmi, polmasmi, tutilmaydimi? Ay, baliq. Ye, menda ham shu narsa chiqdi, qara. Ye, bu menda ham. Ya, menda ikkita bo'lib qoldi. Nima? Mana bu qarmoqcha. Unda anvilda birlashtir, anvilda birlashtir. Anvilimiz bu yo'q. Yomoncha. Yasaymiz bugun. Qismda deyish. Menga qismda anvil yasaymiz. Siz unda temir chopib turing, menga qamaz berib keting. Yomon tez kelyapti. Opa, menga. Senga, menga. E, tushdim. Давай siz menga qamaz tashlab keting. Men anavi qilaman. Ne, Baliq ne. tutib turaman. Boshqa narsani o'rniga ko'paytirib qo'ysa, o'ldiraman seni. O'zi zo'rg'a tutdim buni. Foizi ham 0,5%. Yolg'on gap, ikkita bo'lib qolishi mumkin menda. Qo'limda turadi-yu. Qo'limda turadi-ku. Ina, mana bu ham hozir qo'limda turganda ikkita bo'lib qoldi. Boshqa qarmoq bilan o'zgardi. Yo'q, g'irrom bo'ladi. Chamonni iti. Menga. Yo'q, meniki bu, meniki bu, meniki bu. Meniki bu. Sehrini ko'rsat obunachilaringga. Tichib yuborsin. Sehrni iti deb nomlanadi. Tasha. Chek sotam. Yo'q, chek sotadigan yo'q-da. Tasha. Skeletlarni o'ldirib o'qchamlab olaman. Давай, ya, Infinity sehri bilan sehrlangan tutishga harakat qilamiz. O, ana Uchta qarmoq bo'ldi menda. Ho, ana orolchaga boramizmi? Kichkina borku, ho, ana. Mana. Ha, o'shanga. O'shanga boramizmi? Да. Let's go. Let's. Hozir mashq balut sol. Братан. Ketdik. Boyagi qismda qilgan ishimni qildim. Siz ham. Да, to'xtanglar, men balut tutib olay. Mana shu Shu yerni kapotda tuzib yuborgin, пиздец qilib, zo'r qilib. Kelmaydi senga, men tushdim, shunga kelmaydi. Eh, keladi. Mani qayiqqa qo'shib tortib ko'radi, nima bo'lar ekan? Eksperimentcha endi. Yo'q, qilma, qilma, qilma. Qilay. Qilma, qo'lim qiyshayib qoldi. Ey, yonimga kelsangchi, billa. Tegmadi. Yaxshi, заебал, bilib. O'tir. Bedro qayda bir. O, ana yer daraxti. Nima kechirasiz? O, ana yerda daraxt nima yo'q desang, chopib tashlaydi o'tgan qismni. Sanlar eslaringda yo'q. Hamma bir suru pachaqsi. Men shu yoqqa keldim. A, shu yoqqa dedim-ku, shu orolchaga. Men shimkin deb o'ylayman. Oldimizda. O'la but. E, ko'zlaringni uraysan. Menga qarmoq ber. Endi tasladimi? Men endi suv uraverman. Endi tasladi. Ketdim men o'rtarog'iga. E, baliq ferma suv ustida yuqoramiz degandik. Daraxt chopibki. Давай, yo'qol. Agar olmos boltami, temir boltami tutib qolsam, aytaman. Xo'p? Yemay. Ey, siz temirga ulab turing, temirdan bolta yasaymiz. Ana, chiqadigan yo'lcha. Zo'r bo'ldi-da bu endi. Kemachani ham menga bermadi. Iflos odam ekan. Ey, o'zingni bilib gapla, o'tgan. U bir o'tgan qismda san deb o'lib ketdim, urib yubording, ko'tingga tiqib. Bo'lmasa o'sha videoni davomi chiqardi, bolalar. Shu ko'tiga tiqmaganda. Olmos kim? Temir full setim bilan italaverdi. Jami full set edi, ishtonim yo'q edi faqat. Ey, ishton debman, kaska. Yo, baliq tushib ketdi. Battar bu. Suvni tagida o'la. Ey, suv tagida nafas olmay o'lqiz. Rostdan ham. Нет. Ey, sal qolsa man fuga yeb tashlayvergan. Gap chiqarmang. Ina mashina uribdi. Yana ko'rding? O'ldiradi-ku bu mani. Ha, aytgancha yarimtajon qoldiradi, ha? Yorug' yur, akam kutib turgan bo'lsam. Ina topib beradi. Hozir o'laman. Har xil daraxtlar bo'laveradi. Farqi yo'q qanaqa daraxtligini. Bir xil daraxt chop. Ey, Oq daraxt chopsang, u ham bo'laveradi, tupurganim bor. Men chopib bo'ldim uni. Unaqa. Lekin hammasi qoradan chopaman. Lekin tupurganim bor, qaysidan choparing? Tupurib qo'yganim bor, bilib qo'y. Yarimta joni qolgan u kalni hozir telefondan qarayapman. E, menda yog'och o'ta ko'p ekan. Og'zingda Sous birinchi pishirib yesam. qismda anavi qilgandik-ku o'zi. Shuni aytaman-da mana. Men sizga bergandim. Mana Endi esimga tushdi bu ham. 10 ta ko'mir yetib qolsa kerak. 20 ta qilaman. 5 tadan yetadi, 25 tani. Endi ne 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 turavaningni. Hey, kallangga O'tirib qolibdi mana bu kalbosh. Ana. He, bu videoda sirkanish taqiqlanadi. Qat'iyan taqiqlanib berdi. Ursang o'ldirib qo'yaman, bala. Ursang o'ldiraman. Haqiqatni o'ldiraman, lekin aytib qo'y. Yo'q qilabdi, yo'q. Buqni yeb tushiradi. Kechqurun tushdi, кровать ham yasaganimiz yo'q. Bu yoqqa keyin Olma topdim. Yo'q. Siktirib o'tdimi? Siktirib o'tdimi? Ay, Zoda mashtda yomon chotki ko'rinadi bazamiz ko'rsak. Qattasan? Kelaver. Man bu yerda ovqat yeb turaman, maza qilib. Ovqat yeb O'l, turaman. o'l, o'l. Bu sassiq odam bo'lmas ekan. Senga ham ovqat beradi shu. Bu inson odam bo'larkan dunyoda bir marta. O'l. Ovqat g'achirli desam, Zombi kallabdi. Ke. Xudoga shukur ham bu ana. Beli borlarim o'ldi. Ey, bu hardcore turibdi, bu hardcore yaqin. Hey, hey. Pishding, yur, pishding. Pishding. Uf. Yonimga kelib ol, keyin qaytaraman ayam. Boyagi rejimga. Hozir boraman. Kalni kal demang. Meni yonimga Xudoning bandasi. Kema bilan kel yonimga. Yo'q. Ul. Bu bitta şey. Ul bot o'zi bot. Oppa, bizam jigarimiz keldi. Aytgancha bo'ldi. Yonimga. Kamon iti chiqdi lekin, ha. De, manda bir bor qarmoqdan unga ham bitta beraman. Do'stlar, Do'stlar, nima deb qo'yasan? Nima deb qo'yasan? Manga Day. o'tirib beringlar, manga bir Wi-Fi tarqatib beringlar. Bola, shu joyda bola, men o'zimni setimda o'ynab turaman. Bu Shertoy chiqib turmoqchi. Men afka bo'lib turaman. Let's go, men o'zim zalimda o'ynayman. Hozir qaytaman. Bo'ldi. Qanaqa zal o'ynasam ekan, o'ylayapman. Bekushki imperiya o'ynayman. Imperiyani bilsanglar kerak bo'ldi. Like-chani bosasizlar degan umiddaman. Yig'il. Buning uchun internet sizni. Tak tuk takada bo'lib o'ynab o'ylaymiz. Beshtaligidan keyin xayr bo'ldi. Yangi video beshtaligi. Yo, bular qayerda nima qilyapsan? Uxlagin. Meni uxlang. Piu. Bola, kim buni birinchi qismini ko'rmagan bo'lsa ko'rsin. Judayam kulgili va judayam jinnicha Va judayam ta'sirli. Ibratli video ham bor. Хорошо. Хорошо, хорошо. Deyishadi qo'y. Вообще qo'tibdi telefonim. Mana bu qishloqimda. Birovni ayblamang. To'xtanglar, men Wi-Fi'dan ajralib ketay. Nima bo'pti? Yo'q, qayerda Wi-Fi'ga ulanib qoldim? Gib, ko'rdinglar, mana bu avtomatik. Mana bu avtomatik anaqa bo'ldi. Men buni Galemni yarimta joni bor emas. Uch marta otaman. Bizga go. Qarati, va zombilar. Bu nechun bunaqa shuncha megabaytim bor? 20 gigabaytim bor mani. Tak, qanaqa qilsam ekan? Vallahi shu joyda videom tugashi mumkin. Va buni ikkinchi qismi, uchinchi qismi hozir sразу chiqadi bo'ldi. Sразу qo'yib yuboramiz, chunki 15 minutdan ko'p qo'ygim kelmayapti. Buni keyingi qismi albatta bir vaqtda chiqadi. Bugun mana sana soat 9 bo'ldi. 10 iyulda. Sen oldindan so'rab ko'r, Bluetoothdan u narsa o'chirmay bilasan-da. Tak bo'ldi. Mana qop-qora qo'y bilan bezalgan. Videoni tugatamiz ham bo'ldi. Let's go, tugatamiz. Mana shu qorbobochani yasaydi. Kal. Qarang. O'tir to'g'ri. Bu kimligini taniydinglar bo'ldi. Bu kimligini taniydinglar? Bu Husan. Videomiz shu joyda vafot. Videomiz shu joyda tugaydi bo'ldi. Hammaga xayr. Sizlar obuna bo'lmasangiz.